assalomu alaykum hammaga, qadrli futbol o'quvchilari. Bugun futbol kanali yangiliklar davom etadi. Birinchi yangiligim Chelsea futbolchisi Kante kecha Aston Villaga qarshi o'yinda maydonga tushdi. Bu jarohatidan Yevropa borasida 7,5 oyda sog'ayib chiqdi degani gapdir. Kante lekin Chelsea bu o'yinda 2-0 hisobda mag'lubiyatga uchradi. Ikkinchi yangiligim shundan iboratki, Manchester City futbolchisi Kevin De Bruyne kecha Liverpoolga qarshi o'yindagi umumiy klublardagi golini 150 yetkazib oldi. Endi gollar soni klublarda 100 yetdi. O'ynagan klublar. Yana Citydan so'rashayman, ya'ni Manchester City klubi ustozi Guardiola Angliya Premier Ligasidagi uy uchrashuvlarida eng tezkor g'alaba qozongan birinchi murabbiyga aylandi. Uning uchun 123 o'yin kerak bo'ldi. Manchester City ustozi Guardiolaga 123 100 g'alaba qozondi o'z uyida o'tkazgan uchrashuvlarida, Etihaddagi uchrashuvlarida. Hop, endi Ispaniyaga o'tamiz. Ispaniyada kecha Barselona g'alaba qozondi, Elche ustidan 4-0 hisobda yirik hisobda g'alaba qozondi va bittasi aytish darkor 27-chi turda keyin Barselona 71 ochkoga ega. O'tgan yili 2021-2022 yil mavsumida bu jamoa 38 o'yinda 73 ochko qo'lga kiritgan edi. Endi bu farqni qarang, hali 11 o'yin bor. Endi 11 o'yindan oldin 2 ochko orqada, lekin mavsum bo'yicha. Lekin men ishonardim 11 o'yinda 20 ochko to'plash kerak. Endi maksimal 33 ochko, endi menimcha 20 ochko yetarli bo'ladi jamoaga. Bugungi yangiliklarim shunday bo'ladi. Futbol yangiliklarim, yana yangiliklar bor albatta. Ha, kecha Bavariya Dortmundni 4-2 hisobda mag'lubiyatga uchratdi. Endi shu yangiliklar, yana nima deyish mumkin? Boshqa yangilik bo'lsa, yana uchrashamiz. Xayr, sog'-salomat bo'ling. Sog'lig'ingizni asrang. Xayr.